Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Tezkor va muhim yangiliklardan xabardor bo'lish uchun videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Migrantlar topgan pulidan soliq to'lashi kerak. Alisher Qodirov. Milliy tiklanish demokratik partiyasidan prezidentlikka nomzod Alisher Qodirov xorijda ishlayotgan o'zbekistonliklarni soliqqa tortishni taklif qildi. Mamlakatimizning taraqqiyoti uchun soliqlarning o'rni juda muhim. Nima uchun bizda migrantlar xorijda ishlab daromadidan soliq to'lamasligi kerak? O'zbekiston taraqqiyoti uchun kelinglar soliq to'laylik. Biz faqatgina migrantlar ishlagan joydan oilasiga jo'natgan pulini hisob-kitob qilyapmiz. Bu yaxshi, tan olishimiz kerak. Lekin u oilasiga jo'natgan pul undan soliq undirilmagandan keyin mamlakatimizning taraqqiyoti uchun ishlatilmayapti. Shuning uchun men taklif qilgan bo'lardim. Kelinglar yana ham vatanparvarroq bo'laylik. Migrantlar ham mamlakat taraqqiyoti uchun soliq to'lasin, dedi nomzod Qodirov.